Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Xabaringiz bor, joriy yilning 6-may kuni muhtaram prezidentimiz raisligida chet tillarni o'qitish tizimini takomillashtirish chora-tadbirlari yuzasidan biznes sektor yig'ilishi o'tkazilgan edi. Unda mamlakatimizda xorijiy tillar o'rgatishning yangi tizim yo'li qo'yish masalalari muhokama qilingan. Kuni kecha davlatimiz rahbari mamlakatimizda xorijiy tillarni o'rganishni ommalashtirish faoliyatini sifat jihatidan yangi bosqichga olib chiqish to'g'risidagi chora-tadbirlar qarorini imzoladi. Ushbu qarordan ko'zlangan asosiy maqsadlar nimalardan iborat? Birinchi navbatda xorijiy tillarga o'qitishni ta'lim sifatining ta'lim siyosatining ustuvor yo'nalish sifatida baholash, sohaga malakali mutaxassislarni jalb qilish va aholining xorijiy tillarni o'rganishga bo'lgan motivatsiyasini, ishtiyoqini oshirishdan iboratdir. Shundan kelib chiqib, qarorda bir qator ustuvor vazifalar belgilangan. Eng birinchi navbatda aholining orasida xorijiy tillarni o'rganishni ommalashtirish va ularni mukammal o'zlashtirish uchun zamon talablari darajasida sharoitlar yaratib berishdan iboratdir. Yana bir muhim masala kun tartibida turibdi. Ta'limning barcha bosqichlarida xalqaro tan olingan o'quv dasturlar va darsliklar joriy etish masalasidir. Hammamiz yaxshi bilamiz. O'quv dasturlari qanchalik sifatli bo'lsa, shuncha ham ta'lim sifati sifatliroq bo'ladi. Bu borada o'quv dasturlarini isloq qiladigan va tatbiqlaydigan bizning mutaxassislarimizni 4 toifaga bo'lishimiz mumkin. Birinchi navbatda ekspertlar o'quv dasturlari umumiy bilimlarga berishlarga asoslangan bo'lishlari kerak. Deydi, ikkinchi toifa mutaxassislarimiz o'quv dasturlari umumiy bilimlardan ko'ra ko'proq ko'nikmalarga, ijtimoiy ko'nikmalarga, kreativlikka asoslangan bo'lishi kerak deb ta'kidlaydi. Uchinchi, o'quv dasturlari ixtisoslashgan tematik bilimlarga ega bo'lgan bo'lishlari kerak deb ta'kidlaydilar. Barchasini jamlab 4-chi toifa mutaxassislarimiz yaxlit integratsiya qilib, keng qamrovli o'quv dasturlarini joriy qilish masalasini ko'targan. Bugungi raqamli texnologiyalar davrida aynan raqamli kontentni an'anaviy va onlayn metodlarda olib boruvchi o'quv dasturlar, darsliklar ishlab chiqarish bu juda muhim masalalardan biri sanalmoqda. Qarorda bir qator muhim o'zgarish va yangiliklar kiritilgan. Xususan 2021-2022 o'quv yilida xorijiy tillarni o'qitishga ixtisoslashtirilgan oliy ta'lim muassasalariga qabul parametrlari 2 barobariga, davlat grantlariga esa 3 barobariga oshirilishi ko'zda tutilgan. 2022-2023 yildan boshlab magistratura va doktorantura tanlovlarida filologiya yo'nalishlari bo'yicha kamida C1 darajasidagi milliy yoki unga mos darajadagi xalqaro sertifikat, nofilologik yo'nalishlar bo'yicha esa B2 darajadagi milliy yoki unga mos darajadagi xalqaro sertifikatlar talab etilishi nazarda tutilgan. Davlat xizmatchilari tomonidan xorijiy tillarni mukammal o'zlashtirish masalasiga ham alohida e'tibor qaratilgan. 2022 yildan boshlab davlat organlariga ishga qabul qilish va yuqori lavozimga tayinlash uchun xorijiy tilni bilish majburiy ko'nikmalar sifatida ko'rib chiqilmoqda. Ko'rib turgandek, xorijiy tillarni o'rgatish bugun va o'rganish bog'cha, maktab, oliy ta'lim muassasasi, korxona tamoyilidagi uzluksiz ta'lim zanjirining har bir bosqichida mukammal o'zgartirishi juda muhim masala ko'rilmoqda. Yuqoridagi vazifalarni ijrosini tashkil qilish uchun Vazirlar Mahkamasi huzurida xorijiy tillarni o'rganishni ommalashtirish agentligi tuzilishi belgilangan. Bularning barchasi nima uchun qilinyapti? Yuqorida aytilgan barcha masalalarga kengroq raqursda agar qaraydigan bo'lsak, bugungi kunda shunday naql borki, globalizatsiya, globallashuv jarayoniga biz hozir ingliz tili hamrohligida kiramiz degan naql bor. Ingliz tili xalqaro savdo, diplomatiya, xalqaro telekommunikatsiyalar, ommaviy axborot vositalari va ilm-fan tili hisoblanadi. 2021 yil holatiga ko'ra, ingliz tilida ona tili yoki ikkinchi til sifatida 1.5 milliardga yaqin odam so'zlashadi. Ulardan 400 million yaqin odamlar ingliz tilini birinchi til sifatida tan oladi. Ko'rib turgandek, 1 milliarddan ortiq odam ushbu tilni ikkinchi til sifatida o'zlashtirmoqda. Bundan tashqari, hozirgi kunda hammamiz uchun bu ayon ingliz tili bu internet tili sanaladi. 2021 yilda o'tkazilgan tadqiqotlarga ko'ra, 10 million dunyodagi eng ko'p ko'riladigan saytlarning 60% kontenti ingliz tilida berilganligi aniq bo'lgan. Ya'ni ko'rib turgandek, ingliz tili vositasida biz to'g'ridan to'g'ri internetdagi birlamchi manbalarga ega bo'lib, ularni anglashimizga yordam beradi. Muhtaram prezidentimiz o'zbekistonlik olimlar, ilmiy tadqiqotchilar o'zlarining intellektual mahsulotlarini dunyo darajasiga olib chiqish, eksport qilish masalasini qo'yganlar. Xorijiy tillarni mukammal bilish bizga milliy ilm-fan yutuqlarimizni, intellektual mahsulotlarimizni dunyo darajasiga olib chiqish, u yerdagi jarayonlarga integratsiya qilish, u yerda g'oyalarimizni targ'ib qilish va albatta informatsion makonda g'oyalar almashuviga bizga yordam berishi aniqdir. Yana bir muhim ma'lumotni keltirmoqchi edik. Ekspertlarning tadqiqotlariga ko'ra, chet tillarni o'rganish insonni fikrlash va tahliliy qobiliyatlari rivojlanishiga hissa qo'shar ekan. 2012 yilda Shvetsariyada olib borgan tadqiqotlar shuni ko'rsatdiki, yangi tilni o'rganish miya tuzilmalarini o'zgartirib,
aynan miyaning xotira va fikrlash uchun javob beradigan mas'ul bo'lgan qismlarni rivojlantirishga ta'sir qilib, insonni innovatsion fikrlashga undar ekan. Ya'ni provarida bilingvizm, ikkita tilni bilishlik xotira qobiliyatlariga, diqqatni jamlashga xizmat qiladi. Muhtaram prezidentimiz 6-may kunidagi video selektorida biz raqobatbardosh davlat qurishni o'z oldimizga maqsad qilib qo'ygan ekanmiz. Bundan buyon maktab, litsey, kollej va oliy o'quv yurti bitiruvchilari kamida ikkita chet tilini mukammal bilishlari shart. Bu qat'iy talab har bir ta'lim muassasasi rahbari faoliyatining asosiy mezoniga aylanishi lozim deb ta'kidlaganlar. Ko'rinib turibdiki, O'zbekistonning ochiqlik siyosati, dunyo bozoriga dinamik tarzda qo'shilishi, globallashuv jarayonlarida faol ishtirok etishi, xalqaro sahnada xalqaro hamkorlikni yo'lga qo'yish uchun xorij tillariga bugun ehtiyoj sezilmoqda. Bu borada muhokama qilingan qaror xorij tillar o'rganishni ommalashtirish va ta'lim sifatini oshirishga hissa qo'shadi. E'tiboringiz uchun katta rahmat.